Assalomu alaykum barchaga. Oshqovoq haqida gaplashdik, tarvuz haqida gaplashdik. Bugun sizlar bilan mana kishmish, uzum haqida gaplashamiz. Buni xoh quritilgan holati bo'lsa, mayiz holatda, xoh mana bunaqa ko'rinishda bo'lsa, foydalari va ziyonlari haqida gaplashib o'tamiz. Foydasi: kuchli energiya manbai. Tabiiy shakar, glyukoza, fruktoza ko'p bo'lgani uchun organizmga energiya beradi. Yurak va qon tomiri uchun foydali. Kaliy va magniy moddalari qon bosimini barqaror qiladi, ya'niki stabil holatda ushlab turadi. Antioksidantlar ateroskleroz xavfini kamaytiradi. Hazm qilishni yaxshilaydi. Kletchatka ko'p. Ich ketishiga qarshi ta'sir ko'rsatadi. Ichak harakatini faollashtiradi. Immunitetni mustahkamlaydi. Vitamin C, B gruppasi, temir, selen bor. Qon hosil bo'lishi va kamqonlikka qarshi juda yaxshi. Suyak va tish uchun kalsiy moddasi suyakni mustahkamlaydi. Antistress ta'sirini kamaytiradi. Vitamin B6 asab tizimini tinchlantiradi. Ana endi zararlar haqida gaplashib o'tamiz. Shakar miqdori yuqori. Shuning uchun qandli diabet yoki ortiqcha vazni bor odamlarga ehtiyotkorlik bilan tavsiya etiladi. Kaloriyali mahsulot hisoblanadi. 100 gram kishmishda taqriban 270-300 kal. Ozishni xohlaganlar me'yorida yeyish kerak. Allergiya va hazm muammosi. Ortiqcha yeganda qorin dam bo'lishi yoki allergiya berishi mumkin. Karies xavfi, ya'niki tishga ta'siri. Shakar ko'pligi sababli tishga yopishib qoladi. Agar tozalanmasa, tish emaliga zarar qiladi. Xulosa qilib aytganda, kuniga 40-50 gram tanovul qilish juda ham organizm uchun foyda. Agar ko'proq bo'lib ketsa, diabet, semizlik, tish muammosi bor odamlarga ziyoni bo'lishi mumkin. Shuning uchun ehtiyot bo'lasizlar. Agar shunaqangi videolarimiz yoqadigan bo'lsa, marhamat tanishlaringga jo'natib qo'yinglar. Nima uchun bunaqa video qilishga qaror qildim? Chunki Xitoyda yashagan paytimda Xitoyliklar har bir yeydigan ovqatini qanaqa kaloriyasi bor, qanaqa foydasi yoki zarari borligi haqida tushuntirib berardi bizga. Shuning uchun shunaqa ko'rsatuvni olib borishga qaror qildim. Sog' bo'linglar. Bundan keyingi videoda qaysi mahsulot haqida chiqarishimni kommentariyada yozib ketasizlar. Sog' bo'linglar.